Rossiya iqtisodiyoti unaqangi yetarli darajada o'smayapti. 2014-yil kriz bo'lgan Rossiyada. Dollar kursi oshib ketganda hech kim sotolmay qolgan. Londondagi Olimpiya ko'rgazma markazida Pure London va Pure Origin nomli yilda 2 marta o'tadigan Britaniyadagi eng yirik modalar ko'rgazmasi bo'lib o'tyapti. Ushbu ko'rgazmaning farqli jihati shundan iboratki, bu yerda brend tashkilotlar har mavsumda urfga kirayotgan o'zlarining mahsulotlarini taqdim qilishadi va bu tashkilotlar Pure Origin'da, mana bu hozir biz turgan zaldagi Pure Origin ko'rgazmasida o'zlarining mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun tadbirkorlar bilan to'g'ridan-to'g'ri shu yerda shartnoma imzolab mahsulotlarini buyurtma qilishlari mumkin. O'zbekiston ushbu ko'rgazmada 2 marta ishtirok etyapti va bu safar kengaytirilgan tartibda ishtirok etayotgani aytilmoqda. O'zbekistondan kelgan o'zcharm sanoat, o'zbek yengil sanoat uyushmalari hamda ipakchilik va hunarmandlar uyushmalari o'zlarining a'zolarining mahsulotlarini olib kelib, bu yerda hozir ko'rgazmaga qo'yishgan va O'zbekiston Pure Origin'da, ya'ni ko'rgazma zalidagi eng yirik maydonni olgani aytilmoqda. 83 kvadrat metrda O'zbekistondan kelgan mahsulotlar hozir taqdim qilinyapti. Ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek yengil sanoat yoki shunga o'xshagan birlashmalar umuman faqat ko'rgazmalarda ishtirok etib, hech qanday bir xalqqa ham, davlatga ham bir foydasi yo'q, faqat byudjet mablag'larini o'zlashtiradi degan bir tanqidiy fikrlar kuchaygan. Lekin bu yerda ishtirok etayotgan tashkilotchilar va tadbirkorlar bu kabi tashkilotlarning foydasi borligini aytishmoqda. Biz o'z to'qimachilik uyushmasining a'zosimiz. Foydasi bor ularni, lekin ularni imkoniyati chegaralansa, tadbirkorlarga yordam berishi qiynaladi ular. Chunki o'sha uyushmani o'zini uyushma, lekin mana shu o'zini o'ziga a'zo bo'lgan fabrikalar, korxonalarda qiziqishlarini, interesini olg'a suradi. Chunki ular bu ishni o'zi kengaytirishga harakat qiladi. Lekin ularga imkoniyat berilmasa, misol uchun yangi qonunlar bilan, vazirliklardan, boshqa vazirliklardan imkoniyat berilmasa, ular qiynaladi yordam berishga. Chunki ularni to'g'ri ayblash xato. Chunki ularni qo'lidan ularga yetarli darajada bergan fikrlarini, yangi qonunchiligida ularni fikridan o'rganilmasa, hisobga olinmasa foydasi yo'q. Paypoq ishlab chiqaruvchi to'ytepalik tadbirkor Tohir Hoshimovning bizga aytishicha, u 2 marta ishtirok etyapti ushbu ko'rgazmada, lekin hozircha bir yaqqol bir natija yo'q. O'tgan safardagi qatnashganimizdagi qiziqqan xaridorlar bilan yana qayta uchrashish. Chunki bir marta uchrashgandan keyin birdaniga shartnoma tuzib sotish qiyin. Chunki vaqt kerak o'shanga. Asosan eksport Germaniyaga, Rossiyaga, keyin qo'shni davlatlarga kam miqdorda. Rossiya iqtisodiyoti unaqangi yetarli darajada o'smayapti. Keyin iqtisodda oddiy gap borku, hamma tuxumni bitta korzinkaga solmagin, savatga. O'shaning uchun biz ham o'z riskimizni kamaytirish uchun bir nechta davlatlarda xaridor topishga harakat qilamiz. Chunki tasavvur qiling, biror kriz bo'ladigan bo'lsa, 2014-yil kriz bo'lgan Rossiyada. Dollar kursi oshib ketganda hech kim sotolmay qolgan. Eng minus tarafimiz yo'l kira. Chunki bizda dengiz yo'q, temir yo'l uzoq. Misol uchun bitta mashina keladigan bo'lsa, o'sha 5000 yevro atrofida keladi. Endi bu minus tarafimizni boshqa taraf plyuslar bilan yengishga harakat qilamiz. Misol uchun arzonroq narx taklif qilib, yoki bo'lmasam ko'p Xitoy, Turkiya davlatlari kam miqdordagi narsalarni olishga harakat qilmaydi. Juda katta miqdorda ishlaydi, chunki gigant fabrikalar. Biz kam miqdorda bo'lsa ham tez-tez qisqa muddatda yetkazib berish variantlarini taklif qilamiz. Qisqa muddatda Xitoydan oladigan bo'lsa, dengiz yo'li bilan keladi. Bitta konteyner misol uchun 500-600 dollar keladi. O'zbekistondan 5000 dollar kelsa, lekin ular suv orqali kelganda kam 3 oy turoyda keladi. Biz misol uchun uzoq bilan 2-3 haftaning ichida mashina yetib kelishi mumkin. Tez yetkazib berish, arzon, qisqa, kam miqdordagi buyurtmalarni ham olish. Endi harakat qilamiz shunga o'xshagan bir o'zimizni, nima deydi, bir ustunligimizni ularga tushuntirishga, yetkazishga.